Assalomu alaykum, kanalimizni kuzatuvchilari. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi video roligimiz orqali mana bu suratdagi ko'ylak lozimimizni 8 metr matodan foydalanib qanday bichilishini o'rganamiz. Kelasi video roliklarimizda tikilish jarayonini birgalikda kuzatamiz. Demak, ishimizni boshlaymiz. Eng avval materialimizni to'liq o'lchab olishimiz kerak. Eslatib o'taman, ko'ylagimiz 42 razmerdagi qizlarimiz uchun mo'ljallangan. Eng avval ko'ylagimizni orqa va oldi taraflar uchun 87 cm materialimizni eng chiroyli gullari tushadigan joydan kesib oldim. Kesib olgan materiallarimizni bir-biriga solishtirib ko'ramiz. Gullari bir-biriga mos tushadigan bo'lib chiqqan bo'lishi kerak. Mana ko'rib turganingizdek, bir xil joydan kesib oldik. Kesilgan bir bo'lak materialimizni o'rtasini buklaymiz va ikkinchi bo'lagimizni ham xuddi shunday qilib buklab, o'rtasidan kesib chiqamiz. Endi esa kesilgan bo'laklarimizni, butun buklangan bo'lagimizni har ikkala yoniga mana shunday qilib qo'yamiz va ko'ylagimizni asos qismini bichishni boshlaymiz. Demak, yelka kengligimiz 2-2 bo'lib, chok haqiga ko'proq qo'shib berilganda 20 cm, bo'yin o'yindimizga 8, yelkani qiyaligi 3, o'yindimizning chuqurligi 3 cm. Ko'krak uzunligi 23 va mana shu joydan ko'krak alanamizni kengina qilib 25 cm qilib o'lchab oldim. Qo'ltiq o'yindimizni esa kichkinaroq 18 cm qilib oldim hozircha. Belgacha uzunligi 35. Bel aylanamiz esa ko'krak aylanamizga nisbatan 1 cm kam. Etak kengligini esa mana shu buklovimizni boricha kengaytirib olaveramiz. Atlas matolarni bichganda razmerni iloji boricha chok haqiga ko'proq qo'shib berishingiz kerak. Mana shu joyda kenglikka 8 cm, uzunligini esa 20 cm uzunlikda vetichka chizib oldim. Navbat ko'ylagimizni oldi tarafini bichishga. Oldi tarafida kaketkamiz bor, agar suratga e'tibor bergan bo'lsangiz. Demak, oldi tarafni etak qismini bichganda biroz kaltaroq qilib bichib olishimiz mumkin bo'ladi. Menda materialimni bir xil naqshlar tushadigan joy mana shu joy chiqdi. Ikkita bo'lak yana xuddi shunday bir xil qilib bichib oldim. Birinchi orqa tarafini bichayotgan tarafimizda uzunligimiz 87 cm edi. Bu tarafda esa biroz kamroq. 84-83 cm hosil bo'ldi. Sababi yuqori qismiga kaketka qo'yishimiz kerak bo'ladi. Eng asosiy e'tibor beradigan joyimiz ko'ylagimizning etak qismidagi naqshlari orqa tarafdagi etak qismimizning naqshlariga to'g'ri kelish kerak. Yuqorisi esa kaketka bilan to'ldiriladi.
Shu joyda e'tibor bering, yuqoriga 15 santimetr o'lchab chiqardim va pastki qismini 87 santimetrga to'g'rilab oldim. Yuqoriga 15 santimetr chiqarishimizning sababi o'sha joyga kaketka qo'yilish kerak. Mana 87 santimetrdan oshiqcha joyini kesib tashlaymiz. Endi esa e'tibor bering, kaketkamizni ko'ndalang holatda bichamiz. Mana shunday qilib burchak tomoniga naqshini eng chiroyli tushadigan joydan 21 santimetr yelka kengligini o'lchadim. Kaketkan uzunligini esa 18 santimetr qildim. Bizga tayyori 15 bo'lish kerak kaketkamiz. Men mana bu yurak shaklidagi qizil naqshini kaketkani bir tarafiga tushirmoqchiman. Mana kaketkamizning uzunligi 18 santimetr. Chekkadagi chizig'imizdan yelka kengligimizga yana biroz chok haqi berib 22 santimetr qilib bukladim. Bo'yin o'yindagi 8, yelkani qiyaligi 3, o'yindimizni chuqurligi esa 14 santimetr. Yarim osh shaklini chizamiz. Kaketkamizni qo'ltig'idan chiqarib olamiz. Endi xuddi shu kaketkamizni ko'ylagimizni etak qismini yuqorisiga qo'yib, ko'ylagimizni qolgan qismini bichib olamiz. Mana bu joydan qo'ltiq o'yindini 19 qilib oldim. Ko'krak uzunligini o'lchadim va ko'krak alanani 25 santimetr qilib belgiladim. Mana bu joydan ozgina 1 santimetr kaketkaga nisbatan etak qismimizni o'tkazib oldim, chunki mana shu joy kesilib, chekkasiga bezak qo'yilish kerak, buklanishini hisobga oldim. Belga uzunlikni o'lchab oldim va belga ozgina qiyalatib chizib qo'ydim. Chunki tikilgandan keyin to'g'ri primoy bo'lgani boshqa holatda, bu holatda bichilgani boshqacha chiroyli holatda ko'rinadi. Keyinroq kaketkamizni oshgan qiyqindi materiallarimizni mana shunday qizil gulli joydan bichib olish uchun asrab qo'ydim. Navbatdagi ishimiz ko'ylagimiz uchun uzun yeng bichib olishga. Bizda yengimizni uzunligi 57 santimetrga tayyor bo'lish kerak. 3 santimetr chok haqi bilan 60 santimetr uzunlikni kesib oldim. Materialimiz buklanganda 38 santimetr hosil bo'ldi. Biroz mana bu joyga qo'shib oldim. Bukilo tarafdan 3 santimetr, qo'ltiq o'yindining uzunligini 20 santimetr va yengimizni uzunligi hamda yengimizni uchini kengligini 13 santimetr qilib chizib chiqdim. Mana bu burchakchamizni bulavkachalar yordamida birlashtirib qo'ydim. Tikayotganimizda yo'qotib qo'ymasligi uchun. Yengimizni ikkinchisini naqshimizni xuddi mana shunday avvalgi yengimizni naqshiga to'g'ri keladigan joydan kesib oldim. Navbat ko'ylagimizni shimini bichib olishga. Bizga 85 santimetr uzunlik kerak bo'ladi. Belgilab olamiz. Materialimizni xuddi shunday naqshli joydan yana bir dona 85 santimetrli uzunlikni kesib chiqamiz.
Lozimimiz haqida keyinroq gaplashamiz. Mana bu ortgan qiyqirni joyimizdan mana shu naqshni davom ettirib, ozgina qo'shib tikiladigan qilib materialimizni qo'ymasak, bizga mana shu naqsh qolmayapti. Shu sababli chok tushadigan bo'lib chiqyapti kaketkamizga. Hech qisi yo'q, bu kaketkamiz hali bezatiladi. Shu sababli choklar ichkarida qolib ketishini hisobga olib, mana shunday qilib bostirib kesib oldim. Mana kaketkamiz tayyor bo'ldi. Endi ortgan materialimizdan lozimimizni davom ettirib bitishimiz mumkin bo'ladi. Bizda ortgan materialimiz mana bu bo'lak qoldi. Shu sababli naqshini tushish-tushmasligini hisobga olmaymiz, chunki bu oyoqni ichkari tarafda, ya'ni ko'rinmaydigan tarafiga to'g'ri keladi. Shu materialni teng ikkiga bukladim va mana bu chiroyli naqshlar tushgan tarafimizni yon tarafiga, ya'ni ichki tarafiga qo'yib oldim. Keyinroq esa mana shu materiallarimiz birlashtirilgandan keyin yetmagan joyga oddiy yumshoqroq paxtali materialdan qo'yib, lozimimizni bichib tikishda davom etishimiz mumkin. Endi esa ko'ylagimizni oldi tarafdagi ochiq joydan ko'rinadigan oq matoyimizni bichib olishga. Mana bu kaketkadan qolgan qismimizni uzunligi istasangiz shu bilan teng qilib, istasangiz bunga nisbatan biroz kaltaroq qilib bichib olishingiz mumkin. Men 3-4 cm kaltaroq qilib bichib olishga qaror qildim. Uzunligini 68 cm qilib belgiladim. Mana bu joyda kengligini 35 cm etak kengligini esa 45 cm qilib ichib oldim. Ya'ni kaketkaga qo'shib tikiladigan tarafiga ozgina zborka tushiriladi. Shu sababli kengroq qilib ichib oldim tepasini. Kanalimizni kuzatuvchilari shunday qilib bu ko'ylagimizni bichilish jarayoni nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki tushunarli bo'ldi. Kelasi videoroliklarda tikilish jarayonini kuzating. Allohga omonat bo'ling.